Navbatdagi lavhamizda jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax viloyati Zafarobod tuman sudi tomonidan o'tkazilgan sayyor sud majlisida ko'rib chiqilgan 11 nafar mahkumning sud ishi haqida batafsil so'z yuritiladi. Jizzax viloyati Zafarobod tumani hududida joylashgan 30-sonli manzil koloniyasida bugungi kunda 300 dan ziyod mahkumlar jazo muddatini o'tab kelmoqda. Bu maskandagi 608 gektar yerda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi, poliz mahsulotlari va turli xil mevali bog'lardagi ishlarni hamda ishlab chiqarish sexlarida bu yerdagi mahbuslar tomonidan bajariladi. 2 nafar farzandning otasi 44 yoshli mahkum Obidjon Soyipov ham stol ishlab chiqarish xada mehnat qilib kelmoqda. Bu O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 122-moddasining 1-qismi bilan sudlanib, jazo muddatini o'tab kelyapti. Sodir qilgan jinoyatimdan pushaymondaman. Ozodlikni qadriga yetdim. Uyga borganimda vatanimga xizmat qilishni harakat qilaman. Bolalarimga tarbiya beraman. Endi jinoyat qilmayman. Tushunib yetdim, qadrini bildim. Mana bugun uyga qaytyapman. Juda ham xursandman. Manzil koloniyasida jazo o'tayotgan 11 nafar mahkumlarning iltimosnomasiga binoan jinoyat ishlari bo'yicha Zafarobod tumani sudi tomonidan sayyor sud ishi ko'rib chiqildi. Sud nazoratida turgan bu mahkumlarning axloqan tuzalish yo'liga o'tgani, belgilangan tartib-qoidalarga qat'iy amal qilgani va qilmishining mohiyatini anglab, o'zlariga tegishli xulosa chiqarganliklarini inobatga olib, insonparvarlik tamoyili asosida 11 nafar mahkumlarning jazosi yengilrog'iga almashtirildi. Iltimosnomalar ko'rish jarayonida tegishli tartibda ko'rildi hamda ularga muddatidan jazosi Jinoyat kodeksining 74-moddasi tartibida jazosi yengilga almashtirildi. Hamda ularga Jinoyat kodeksining 74-moddasi 7-qismi talabi jazosi yengil bilan almashtirilgan mahkum jazoni o'tash jarayonida yangidan jinoyat sodir etganda Jinoyat kodeksining 60-moddasi tartibida jazo tayinlanishi tartiblari tushuntirildi. Mazkur ishlar ko'rilayotganda koloniya ma'muriyati tomonidan berilgan ijobiy tavsiyanomalar, mahkumlar tomonidan ularda harakatdagi intizomiy jazolar bor yo'qligiga alohida e'tibor qaratiladi. Ular tomonidan intizomiy jazo choralari olmaganligi hamda koloniya ma'muriyati tomonidan ijobiy tavsiyalangani sababli ularning iltimosnomalari qanoatlantirildi. Albatta, adolatli jazo tayinlanishidan ko'zlangan maqsad mahkumni axloqan tuzatish, mahkum va boshqa shaxslar tomonidan yangi jinoyatlar sodir etilishining oldini olishga erishishdan iboratdir. Zero hayotda to'g'ri yo'ldan adashgan Obidjon Soyipov singari mahkumlarni kechirish, jamiyatda o'z o'rnini topishi uchun imkoniyat yaratish yuksak insoniy fazilatlardan biri desak xato bo'lmas.